بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، الله حق عز وجل لنين مؤمن مسلمان بندسب والجلجمز وچون الله كه شكرانا لر ايتمز. الله حق عز وجل لگه ایمان کلتر جلجمز وچون الله حق عز وجل لبزن مؤمن قلب yaratganligi uchun Allohga shukronalar aytamiz. Muhammad sallallohu alayhi va sallamga ummat qilib yaratganligi uchun Allohga shukronalar aytamiz. Chunki Alloh bizni sevganligi uchun ham bizni mu'min musulmon qilib yaratdi. Alloh azza va jalla siz bilan bizni shu qadar sevadiki azizlar, biz buni tasavvur ham qila olmaymiz. Sevganligi uchun ham bandalarini gunohlarini kechirib gunohlarimizni satr qilib boradi. Lekin banda ekanmiz, ba'zan ojizlik qilamiz, ba'zan shayton alayhi la'nani yo'liga yurib qo'yamiz, gunohlar qilib qo'yamiz. Alloh gunohlarimizni kechirsin. Shuning uchun ham biz Alloh azza va jallaga ko'proq istig'for aytishimiz kerak. Astag'firulloh. Allohim, meni mag'firatingga olgin. Meni gunohlarimni kechirgin. Men bir ojiz bandayman. Bilib bilmasdan qilayotgan gunohlarimni o'zing af etgin deb Allohga istig'for aytib borishimiz kerak. Mana shu istig'forimiz bizni gunohlarimizni yuvib turadi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam o'zlari ham bir kunda bir necha marotabalab istig'for aytishliklarini aytadilar. Aslida Rasulimiz alayhi salatu vasallam har qanday gunoh qilishlikdan pokdirlar. Jannatdagi maqomlari ham aniq bo'lsa, lekin Rasulimiz alayhi salatu vasallamdek zot bir kunda 100 marta istig'for aytsalar, unda biz nega aytmaylik? Boshingizga g'am keldimi aziz birodar, istig'for ayting. Qarzingiz ko'payib, kechalari uxlay olmayapsizmi? Unda istig'for ayting. Birovlarda haqqingiz bor, ola olmay diqqat bo'lib yuribsiz, istig'for ayting. Aziz opa-singlim, go'zal qizim, farzand ko'rmayapsizmi? Ko'zingiz namlanyaptimi? Nega farzand ko'rmayapman deb diqqat bo'lyapsizmi? Istig'for ayting. Hamma mana shu g'am va tashvishlarni kaliti bu istig'for. Musa alayhissalom davrlarida odamlar har qancha duolar qilsa ham yomg'ir yog'madi. Oxiri odamlar kelib, "Ey Musa alayhissalom, biz bilan birga chiqib duo qilishing, shoyat Alloh bizga yomg'ir bersa, duo qilib bering" dedilar. Musa alayhissalom butun xalqi bilan, qavmi bilan bir sahroga chiqib, Allohga duo qilib yomg'ir so'radilar. Lekin Alloh bir tomchi ham yomg'ir yog'dirmadi. Hayron bo'lgan Musa alayhissalom, "Ey Robbim, nega duoyimizni qabul qilmayapsan?" dedi. Shunda Alloh azza va jalla, "Ey Musa alayhissalom, seni mana bu turgan ummatingni ichida menga 40 yildan beri gunoh ma'siyat qilib turgan odam bor. Modomiki mana shu gunohkor banda ichingizda turar ekan, sizlarni duoyingizni qabul qilmayman" dedi. Qarang azizlar, bitta gunohkor sabablik mana shuncha odamni duosi qabul bo'lmasa ekan, o'zini duosi qanday qabul bo'lsin? Agar biz atrofimizga qaraydigan bo'lsak, ehtimol atrofimizdagi odamlarni duolarini qabul bo'lmasligiga biz sababchidirmiz deb o'zimizga baho berishimiz kerak. Gunohkor o'ziga emas, atrofiga ham ta'sir qilyapti. Duo qilyapti, duosi o'tmayapti. Alloh azza va jalla aytdi Musa alayhisalomga, "Qavmingni ichida 40 yildan beri menga gunoh qilib yurgan odam sabab duolaringiz qabul bo'lmaydi." Shunda Musa alayhisalom qavmiga o'girilib aytdiki, "Ey qavmim" dedilar, "sizning ichingizda 40 yildan beri Allohga gunoh ish qilib yurgan bir kimsa bor ekan. Mana shu sabab Alloh bizni duoyimizni qabul qilmayapti. Iltimos chiqib keting" dedi. Kim chiqadi sizlar bunaqa holatda? Agar kimdir chiqadigan bo'lsa, xalq unga nafrat ko'zi bilan qaraydi. O'shlar ichida haqiqatda ham 40 yildan beri o'sha gunohni qilib yurgan odam turgan ekan. U odam o'ylanib qoldi, "Hozir men chiqsam, odamlar nafratiga qolaman, qo'li bilan ko'rsatadi. Shu sabab bizni duoyimiz qabul bo'lmayotgan ekan" dedilar. "Agar chiqmasam, duo qabul bo'lmaydi, yomg'ir yog'maydi, nima qilaman?" dedi-da Alloh azza va jallaga bo'ynini egib, hech kimga bildirmasdan, qalbi bilan ko'ziga yosh olib, "Ey Robbim, mehribon Allohim, 40 yildan beri gunoh qilib kelmoqdaman. Lekin Robbim, 40 yildan beri mana shu gunohlarimni hech kimga bildirmasdan meni to'sib kelding. Bugun meni tavbamni qabul qil. Men senga istig'for aytaman. Gunohlarimni kechirgin ya Rabbi. Meni sharmanda qilmagin va bizlarni duoyimizni qabul qilgin" dedi. Shu zahoti osmonda bulut ko'rildi.
va butun xalqni ustida yomg'ir yog'a boshladi. Musa alayhissalom hayron bo'lib, "Ey Robbim, bu qanday hol? Hozirgina gunohkor bor, yomg'ir yog'maydi, duosini qabul qilmayman degan eding-ku?" dedi. Alloh azza va jalla, "Ey Musa alayhissalom, u bandam istig'for aytdi, tavba qildi. Men uni tavbasini qabul qildim." dedi. Shunda Musa alayhissalom, "Ey Robbim, u banda kim ekan? Men uni bir ko'ray." dedi. Alloh azza va jalla, "Ey Musa, 40 yil menga gunoh ishlarini qilib yurganda sir saqlagan bandamni endi men uni tavbasini qabul qilganda senga oshkor qilaymi?" dedi. Robbimizning mehribonchiligi azizlar. Istig'for aytsak, duo qabul bo'lar kerak. Shuning uchun ko'proq istig'for aytishimiz kerak. Qanaqa g'amimiz bo'lsa ham, chunki Hasan al-Basri rahmatullohi alayhining oldilariga odamlar turli tashvishlar bilan keldi. Kimdir bola ko'rmayapman deb keldi, kimdir qurg'oqchilik, kimdir bundoq. Hammalariga bir xil javob bergan ekanlar. Istig'for ayting deb. Ha azizlar, istig'for rizqimizning kalitidir. Istig'forlarning eng ulug'i, eng sayyidi, sayyidul istig'for payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam tomonidan bizga o'rgatilgan. Agar kim buni kunduzi aytib kechqurun olamdan o'tsa, kechqurun aytib kunduzi olamdan o'tsa, u albatta jannatga kiradi. Rasulimiz alayhissalotu vasallam bu istig'forni bizga o'rgatganlar. U quyidagi istig'fordir. Sayyidul istig'forni sizlarga ham eslatib qo'ymoqchimanki, ko'proq aytaylik. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يعني ما نعصش ديك يا اللهم سين من پروردگارم سن سينن başka إله يوك meni yaratding, xalq qilding va men seni qulingman, bandangman. Men senga bergan va'damda va senga bergan ahdimda qodir bo'lganimcha turibman. Qilgan narsalarimning yomonidan seni noming bilan panoh tilayman. Menga ato qilgan ne'matlaringga iqror bo'ldim va yana gunohlarimga ham iqror bo'ldim. Meni gunohlarimni kechir, chunki sendan boshqasi gunohlarni kechira olmaydi. Mana bu azizlar, sayyidul istig'for. Mana shu duoni ko'proq aytish kerak. Agar farzand umidida farzand ko'rmoqchi bo'lib yurgan oilalar farzand ko'rmayotgan bo'lsalar, er va xotin kelin kuyovlar tahoratli bo'lib, yig'lab ko'zlariga yosh olib, mana shu istig'forni ko'p-ko'p aytsinlar. Inshaalloh Alloh ularga farzand ato qiladi. Va bu farzandlarining quvonchi bilan xonadoni fayzi barakotga to'ladi. Qarzdorlar, bemorlar, hojatmandlar hammasi istig'for aytish kerak. Alloh sizni bizlarni istig'forimizni qabul qiling. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlari bashorat qilganlar. O'zlaridan keyin ummatlarini bir nechta tafriqa bo'lib, bir nechta turlarga, oqimlarga bo'linib ketishligini aytganlar. 73 firqaga bo'linadi. Shundan bittasi to'g'ri yo'lda bo'ladi. Qolganlari barchasi zalolatda adashganlar bo'ladi. O'sha to'g'ri yo'ldagisi ahli sunna val jamoa deb aytgan edilar. Endi mana shu ahli sunna val jamoani e'tiqodini, aqidasini bilishimiz kerak. Chunki hammamiz ahli sunnamiz, alhamdulillah. Lekin buni yaxshi o'rganmaganligidan, buni yaxshi tushunmaganligidan yoshlarimiz orasida ayniqsa, kattalarda bu gap yo'q. Kattalarimiz qadimdan o'sha o'zimizning an'analarini bilib o'rganib kelyapti. Lekin yoshlarimizda bu keyingi yillarda 5-6 yilda shu internet avj olgandan keyin kuchayib ketdi. Internetda to'g'ri kelgan bir mavzuni topyapti. Bu yerdagi uni aytayotgan odamni mazhabi nima, qaysi yo'nalishligini farqiga yetmayapti-da, shu to'g'ri bo'lsa kerak deb xulosa qilib qo'yilyapti. Bu xato bo'lyapti. Aslida tasavvur qiling, mu'min musulmon banda La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh deb turgan banda hatto bitta hayvonga ham azor bermaslik tarbiyasida turgan ummat yana bitta la ilaha illalloh deyotgan odamga qurol o'qtalishligi oson narsa emas. Buni qavora olmaydi. Bu hammasi mana shu aqidadan bilmaganligi, aqida xatosi bilan qilib qo'yishyapti. Avvalo azizlar, aqida so'zini o'zini ma'nosi nima? Aqida so'zi lug'aviy ma'noda olsak, arab tilidagi aqada iqdun so'zidan olingan bo'lib,
tugish, bog'lash degan ma'noni beradi. Shuning uchun nikohda ham aqdun nikoh deb atalinadi. Aqdun nikoh deganidek nikoh tugunini bog'lash degan. Bog'lashlik deyiladi. Va yechishlikni taloq deyiladi. Tugunni yechib yuborishlik. Demak, lug'aviy ma'noda bir narsani tugishligiga aqida deb atalinadi. Shar'iy istilohda nima degani aqida. Biror bir narsaga shak shubhasiz darajada qat'iy ishonishga aytiladi. Bir narsaga shak shubhasiz darajada ishonishlikka aqida deb ataladi. Demak, biz Allohga, Allohning farishtalariga, kitoblariga, payg'ambarlarga, qayta tirilishga, qiyomatga, taqdirga iymon keltiramizmi? Amantu billahi va malaikatihi va kutubi. Mana shu narsaga shak shubhasiz darajada ishonishlik bu aqida. Agarki o'sha qat'iy ishongan narsasi to'g'ri bo'lsa, u to'g'ri aqidada. Agar noto'g'ri bo'lsa, u noto'g'ri aqidada bo'ladi. Mana shu ishonchning ichida ham o'sha ishonishlikning farqlari bor ekan. Uni qanaqa darajada ishonch bo'lyapti, qaysi ilmga asosan buni bilishlik kerak. Aqida ilmi azizlar oxiratdan najot topishga ahamiyatli ekanligi sababli har bir kishi o'rganishi vojib bo'lgan ilmdir. Kimning aqidasi to'g'ri bo'lsa, uni iymoni to'g'ri bo'ladi. Kimning aqidasi noto'g'ri bo'lsa, uning iymoni noto'g'ri bo'ladi. Mana buni bilib olishligimiz kerak. Aqida hamma narsadan birinchi ustunga qo'yiladi. Ibodatdan ham avval hamma narsadan birinchi aqida. Ishonch, iymon, chunki iymon keltirishlik uchun bizga birinchi talab qilinadigan narsa namoz o'qi deyilmaydi-da. Zakot ber deyilmaydi. Birinchi nima talab qilinadi? Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluhu. Aqida. Allohga bo'lgan ishonch, iymon talab qilinadi. Ana shuning uchun bu muhim. Mana payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning hadislarini sizlarga o'qib eshittirmoqchiman. Imom Buxoriy va Imom Termiziy rivoyat qilgan hadis. Rasulimiz alayhi salatu vasallam aytadilarki: "Falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi va yuwahhidu Alloha ta'ala." Ya'ni Rasulimiz alayhi salatu vasallam aytibdi: "Avvalo ularni Alloh taoloni bir deyishga chaqiring, ya'ni xalqni. Bir deyishga chaqiring. Qachon ular Allohni bir deb bilishsa, ana bundan keyin Alloh taolo ularga 5 vaqt namozni farz qilganini xabarini bering." Hali Allohga iymon keltirmagan bo'lsa, u hali Allohni qalbiga joylamagan bo'lsa, u yotib turishdan ne foyda? Shuning uchun payg'ambarimiz alayhisalom aytayaptilarki, avvalo ularga Alloh taoloni bir deyishga chaqiring. Alloh taoloni birligini, yakkaligini bilsin. Ya'ni tavhidga chaqiring. Avvalo tavhiddan keyin ana bundan keyin ularni ibodatga qiling. Ushbu hadisdan ko'rinib turibdiki, demak, eng birinchi narsa bizga iymon, birinchi narsa aqida ekanligi. Ana shuning uchun ham biz azizlar aqidaga juda ham e'tiborli bo'lmoqligimiz lozim bo'ladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda bizga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga xabar qilishlik bilan marhamat qiladiki, "Es'a'iz billah, fa'lam annahu la ilaha illalloh wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum." Subhanallahu al-azim. Alloh aytibdiki, "Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, Allohdan o'zga iloh yo'q ekanini biling va o'z gunohingiz uchun hamda mu'min va mu'minalarning gunohlari uchun mag'firat so'rang. Alloh sizlarni bu dunyodagi kezadigan joylaringizni ham, oxiratdagi boradigan joylaringizni ham bilib turibdi." Demak, bu oyatdan nima uchun keltiryapmiz azizlar? Bu oyatga e'tibor bersiz, Alloh haqqazza va jalla payg'ambarimiz alayhi salomga istig'for aytishdan oldin la ilaha illalloh deyishlikni buyuryapti. Avval Allohdan boshqa iloh yo'q deng, keyin istig'for ayting. Aqida, iymon bu birinchi ekanligini ko'rsatib turibdi. Bu paytda o'sha aqidani yaxshi bilmaganligidan qancha ishlar bo'lyapti. Mana qabristonga borganda nima qilishyapti? Qabrni tavof qilyapti. Aqidani bilmaganmi shu? Mana bularni aytamiz, ey birodar, qabrni tavof qilinmaydi. Latta bog'lanmaydi u yoqqa chiqib. Baxtingizni daraxtga lata baylashdan izlamaysiz.
bu şirk bo'lib qoladi. Şirk degani Allohdan o'zganiga sherik qilish, Allohdan boshqasiga e'tiqod qilish. Musa alayhissalomni qorni og'rib qoptilar. Alloh taologa duo qilib Allohdan shifo so'rabdi. Ya Rabbi, mana shu qornim og'riyapti desa, Alloh haqqasa va jala palon bir daraxtni barkinimi, tomirinimi, bir narsasini yeyishlikka buyuribdi. Shuni yesang tuzaladi. Uni sabab qilgan. Haligini yegandan keyin qorni tuzalib qopti. Bir oz vaqt o'tib yana og'rib qolgan ekan, bora haligini yesa tuzalmabdi. Shunda so'rabdilar Musa alayhissalom, ya Rabbi, o'tgan safar yeganimda davo berdi, bu safar yedim, davo bermadi desa, o'tgan safar davoni mandan so'ragan eding, bu safar daraxtdan so'rading sen. Demak, dori ichayotganimizda bu sabab, lekin shifo Allohdan. Ozginagina nima bilan? Xatolik bilan to'xtayapti, qarang. Demak, Abu qabrni borib aylanib, uni ziyorat qilib, "Ey, menga yordam ber" deyishlik o'zi aqlan o'zi xato. Hozir hamma joyda tortishuv bo'lib yotibdi. Xato bu, qabrni aylanib, tavof qilib, qabrdan yordam so'rashlik bu katta gunoh. Yoki biror bir narsalarga latta baylashlar, chiroq yoqishlar, borib sham yoqishlar, ular hech qaysi bizning aqidamizga to'g'ri kelmaydigan ishlar azizlar. Qabrni ziyorat qilishlikdan ko'zlagan maqsadni Rasulimiz alayhissalotu vasallam o'zlarini hadislarda bizga aytib qo'ydilar. Aytdilarki, men sizlarga avval qabrni ziyorat qilishdan qaytarganman dedilar. Islomda avvalida qabrni ziyorat qilishdan qaytarganlar. Chunki mana shunaqa johiliyat ishlari bo'lganda, toki mu'min musulmonlar tavhid ilmini bilib, Alloh haqqazza va jallani yagonaligini bilib, unga hech kimda sherik qilmaslikni o'rganib, bir maqomga yetgunga qadar Rasulimiz alayhissalom ruxsat bermaganlar. Ana keyin ularga aytdilarki, "Men sizlarni qabrni ziyoratidan qaytargan edim. Fazurul qubura, endi ziyorat qilaveringlar" dedi. Chunki endi sizlar shirk nima, tavhid nima, Allohni birligini bildilaringiz. Endi borib ziyorat qilinglar. Nima uchun ziyorat qilinglar? Fazurul qubura fa innaha tudzakkirukum al-oxira, chunki u sizlarga oxiratni eslatadi, o'limni eslatadi. Qabrga borganimizda eng birinchi bizning qalbimizga keladigan narsa o'limni eslash. O'zimizga o'rnak olish. Qancha-qancha boy badavlat kishilar, amaldorlar ham, xurliqolar ham, go'zallar ham, qaddi qomatliklar ham, faqirlar ham, xuniklar ham, nogironlar ham o'sha bir joyda yotganini tafakkur qilib qo'rqishimiz kerak. Ana shuning uchun qilinadi. U yerga borib, uni aylanib, uni taof qilib, uni silab, uni yuziga surkab, uni tuprog'ini olib, bu ishlar umuman bizning aqidamizda yo'q. Umuman yo'q azizlar. Shuning uchun aytyapmizki, aqidani bilishlik muhim masala deb azizlar. Aqida ilmini o'rganishimiz kerak. Mana hozir o'sha aqidani bilmaganligining oqibatida hamma joyda shunaqa parokandalik ketyapti.